oltin kuchli 6 talikka kirdi va bundan Ganov Edita Robidova hamda Marat ux darvozabondan to'pni olib o'tishga muvaffaq bo'ldi Alim. Daqiqalardan o'zingiz ham ko'rib e'tibor qilib turibsiz. Paxtakor imkon qadar himoyaga e'tibor qilgan holda qarshi hujumni shakllantirishga harakat qilyapti va Olimpik esa o'zining o'sha chanqoqligi, tezkorligi va quvnoqligi unda ishtirok etmoqda. Olimpik jamoasi futbolchisi to'pni tepishga tayyor, adashmasam Jiyanov. Zarba yo'llandi va hisob ochilmoqda. Jiyanov O'zbekiston Superligasi. Aynan dastlabki gol u tomonidan kiritib berilmoqda. Penalti orqali Eldorbek Suyunov bu yerda ulgurmagan Dodilovni to'xtatishga va aynan shu holat natijasida gol yuzaga kelmoqda. Darvoqa eslatib o'tishimiz kerak, dunyo bo'ylab telekanalda hozir yana bir bahs namoyish etilmoqda. Bu yerda Metallurg jamoasi Neftchiga qarshi raqobat olib borib yurgan, ko'ramiz. Va bundan tashqari hozir darvozabon xavfli o'ynadi bu vaziyatda. Imkoniyat bo'lyapti, paxtakorda zarba ko'ramizmi? Hozircha yo'q, endi imkoniyat bor. Cheran jarima maydoni ichida va anchagina xavfli zarba yo'lladi. Abdulla Abdul bu paxtakorni futbolchilari bunisi himoyachi ekan, bunisi yarim himoyachi ekan deb qaraladigan bo'lsa xato qilinadi. Pressing nimaligini qisqasi degan holat bo'lgan bo'lsa ham bordir oyog'ini. Agar tegib oyoqqa oyoq tekkanda sariq kartochka bo'lishligi aniq edi. Yaxshi ham tegmagan. Paxtakor futbolchisi uchun ham, Olimpik futbolchisi uchun ham bu ancha yaxshi holat. Alisher Odilov jarima to'pi ishladi. Masofa ancha uzoq, lekin ko'rinishidan Kapadze bunday vaziyatlarda to'pni darvozaga yo'llash kerakligini uqtirgan bo'lsa ajab emas. Hozir e'tibor qilayotgan bo'lsangiz, 3 nafar oq kiyimdagi futbolchilar hujum chizig'ida, qolganlari esa orta turibdi. Nimadan darak beradi? Kombinatsion o'yindan emas, balki to'ppa to'g'ri to'p darvozaga tepilishidan darak beradigandek tuyulyapti. Yana bilmadim-u, shaxsiy taxminim edi bu. Jiyanov to'p oldida katta ehtimol bilan Jasur Jaloliddinov ham bor. Bu ham qo'ldan keladi. Mana ikkita aldamchi harakatlari bilan Jiyanovning zarbasi, ha, kutilganidek to'p darvoza tomon yo'naltirildi, lekin to'g'ri bo'ldi-yu. Umuman olganda rasmiy o'yinlar uchun mavsum endi boshlandi bu jamoalarda. Faqatgina Nasaf shu Superliga klublaridan allaqachon rasmiy uchrashuv o'tkazib bo'ldi. Qolgan barcha jamoalarda birinchisi va dastlabki mavsumni ochib beruvchi o'yin uchun anchagina temp yuqori bo'lyapti bahsda. Hozir esa biroz avval eslangan holat, ya'ni Paxtakor futbolchisi to'qnashuvda ishtirok etdi. O'ylaymizki, jarohat jiddiy emas. Ha, shunday bo'ldi. O'rnidan turmoqda Azmiddinovning o'zi. Hamrobekov ortga qaytaryapti. O'ng qanotdan hujum davom etadi. Uslubi bo'yicha yakdillik bilan hammaning e'tiborini qaratib kelayotgan edi. Birinchi sariq kartochka mavsumdagi dastlabki sariq kartochkalardan biri bo'ldi. Shakllangan Aliqulov qanday jamoani taqdim etadi? Paxtakorning hujumi darvozabon chiqib keldi, ushlab oldi. Surxon haqida hamma markazda va endi imkoniyat bor. Qarshi hujumga chap qanotdan oldinga boradi Olimpik vakillari. Jarima maydoni ichida ham bir nafar futbolchi bor ulgurdi. Azmiddinov so'nggi tortishuv hozir jarima maydoni ichida. Turg'unboyev va Olimpik futbolchisi Saidazamat Mirsaidovlar rostdan ham hazillashmayapti. Endi hisob hazilni mavridi emasligini ko'rsatib turibdi. Hojiakbar Alijonovning kirib kelishi, Cheran yiqilib bo'lgan. Mana bu yerda esa aziz unaqa bola emas edi. Raqib dumalab beryapti, demak yiqilgan hisoblanadi. Yiqildi va hakam e'tibor qaratishga majbur. Turg'unboyev kirib bormoqda, jarima maydoni ichida to'pni yetkazib berdi. Cheran! Ikkinchi urinish ham noaniq. Futbolchini yolg'iz qoldirib bo'lmaydi. Arishtoni. Keling, Cheranga e'tibor qilaylik. Turg'unboyev ideal darajada to'pni yetkazib berdi. Cheranning tezligi ancha sust, yerga qarab yugurdi. Qarang. Bo'ldi. Birinchi bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Birinchi bo'lim yakuniga yetyapti. O'zbekiston Superligasi birinchi tur Toshkentdagi Paxtakor markaziy stadioni Timur Kapadze ikkalasini yarashtirib qo'ydi. Mana shunday iliq, noqulayroq yetib keldi to'p.
Olimpik futbolchilari oldinga borishmoqda. Muhammad Aziz to'pni ajoyib tarzda raqib sherigiga yetkazib beryapti. Va hisob 0-2. Alisher Odilov gol etmoqda. Mana uzatmaga e'tibor beraylik. Qanday chiroyli pasni yetkazib berdi hozir. Himoyachi orasidan o'tib keta oldi. Va bu yo'lga ham mukammal darajada ishladi Odilov. Qiziq, Paxtakor ikkala bo'limni ham gol o'tkazib yuborgan holda boshlayapti. Tezkor gollar bilan. Sardar Rashidov to'pni qabul qildi. Balkim hozir tepib qolar. Tepdi ham. Oh, qoyil knockdown holati, lekin qahramonlarcha Shahzod Toyirov to'pni qaytardi. Boyagi vaziyatda doston qoidani buzib to'pni oldirish o'sha qoidani buzgan holatda ham dostonga to'pni oldirib qo'ygan edi. To'pni maydon tashqarisiga kuzatib qo'ymoqchi bo'lgandi. Hozir esa o'sha xatosini qahramonlarcha bartaraf eta oldi. Shahzod Toyirov. Sardar Rashidovning zarbasi ancha futbolchi yeta olmadi. Yetganda qarshi hujum boshqacharoq shakllanishi mumkin edi. Agressiya oshib bormoqda. Va Chiran darvozabon qop ketdi. Kech qoldi. Bu yerda darvozabon emas, balki Aziz Abdunabiyev qoyilmaqom harakatlari bilan diqqat markazimizda bo'layapti. Lekin omadli chiqmoqda hozircha. Mayli, xayrli qilgani bo'lsin. Chiranga ochilishi uchun yo gol yo sariq kartochka kerak ekan. Hozirgi zarb bilan boshlamagan bo'lsa kerak. Voy, voy, voy. Eshitdingiz bu ovozlarni, lekin bahs davom etyapti. Sayfiyev bilan Rashidov qoldi. Sardor kelgandan keyin bu ishni Cheran unga Sayfiyevdan zarba! Va ajoyib gol! Shedever gol bo'ldi lekin. Qoyilmaqom gol bo'ldi lekin. Sayfiyevga tegishli bo'lyapti. Ayoq, buni Noyer ham ola olmasdi. Mana bu rakurs. Qarang. Qanchalik aniqlik va kuchli zarba. Paxtakor bugun o'qadar oldingi chiziqda ishlar o'xshamayapti. Uning o'rniga aksincha Jiyanov hamda Alisher Rodilovlar o'sha yolg'onchi to'qqizlik hujumchi rolida o'ynayapti. Tortishuvlar, janjallar birinchi bo'limda Hamidullaga endi bu yoqqa yarashib ham boshladi. Uslub bo'ldi. Ha. Endi yana shunday vaziyat kuzatilsa o'z uslubida deymiz. Gol bo'lib ketmadi, yaxshi. Biyosov. Yaxshi o'ynadi bugun Jiyanov. Albatta. Biroz oldin ikkinchi golni ham hattoki urib qo'yishi mumkin edi. Mana o'sha zarba bizga takror. Standart vaziyat. To'p yetkazib berildi. Zarbaga aylanib ketmoqda. 3-chi gol Olimpik tomonidan. Yo'q. Oh, bu Olimpik. Darvozabon Suyunov qaytardi, ammo zaxiradan tushgan Farohbek Muxtorov effekti. Adashmasamda odil qoladigan bo'ldi, ammo to'p Olimpik futbolchilarida. Yana to'p markaziga yetkazib berilyapti. Zarba 4-inchisimi? Yo'q. Qarang. Idealda tarzda to'p yetkazib berildi. Himoyachi kech qoldi. Ha, Suyunov mana bu yerda esa yo'q, yo'q, yo'q. Bunga penalti so'rash sal qiyinroq. Doston! Gol! 2-3. Doston Tursunov Paxtakorning intrigasini qaytarmoqda. Ular to'p yo'nalishini to'sib turishgandi, shu sababli ham qiynaldi Olimpik posboni. Biz Sardor Rashidovdan kutgandik-ku xuddi shu nuqtadan zarba. O'zi endi birinchi o'yin mavsum boshidagi ilk uchrashuv ikkita himoyachi Paxtakorning ikkita golini urayapti. Va savol tug'ilyapti. O'sha gegemoniyaga gegemonlik qilgan Paxtakor hujum chizig'i Tursunov esa uni vaqt cho'zishda ayblayapti. Bu tabiiy jo'raq o'zitagan edi, Paxtakor hujumni davom ettirdi. Vaziyat mana bunday yakunlandi. Rashidov Turg'unboyev esa Sayfiyevning uzatmasi. Hozir ko'ramiz. Aziz ancha qiyin ishni bajardi.